Assalomu alaykum, qadrli obunachilar. Navbatdagi dastlabki xizmatimiz Namangan viloyati Uch tumaniga, Xo'jaobod MFga olib kelib ishlatib berdik. 50 ga 120ligini shunaqangi uyni komfort darajada чётко qilib, shu паровой отопление esdan chiqib qolgan aka ukalar uchun mana shu radiator pechkamiz asqotadi. Juda ham chiroyli holatda komfort rejimda isitib beradi. Ichiga suv quyiladi, tabiiy bo'ladi, xonani havosini quritib olmaydi. Suv ichida o'zi sirkulyatsiya bo'lib, xonani как положено isitib beradi. Ya'ni tabiiy issiqlik bilan ta'minlab beradi. Ustiga kiyimlarni yoyib quritsa ham bo'ladi. O'zbekistonning barcha hududlariga dastlabki xizmatlarimiz bor. Bu yerga hozir 50 ga 120lik спальня ga 4 ga 4 xona uchun olib kelib ishlatib berdik. Bu zalga olib kirib hozir tekshirib berdik. Juda ham chiroyli holatda. Xolajon, ko'rib oldingizmi? Yaxshi holatdami? Ishlashlar? Yaxshi. Yoqdimi? Birpasda turgan, ha. 5 minut bo'lgan yo'q, mana isishni boshladi. Xudo xohlasa, ekrandagi telefon nomerlariga aloqaga chiqaverasizlar. Kunlik tok расход lari 10 ming so'mdan 12 ming so'mgacha, ya'ni kechki soat 6 dan ertalabki soat 8 gacha 14 soat davomida shunday tok расход qiladi. O'zi o'chib yonishini hisobiga. Ya'ni 60 gradusga qo'yib qo'ysangiz, 60 ga chiqqanda o'chadi, 59 58 ga tushganda yonadi. Bir xil haroratda ushlab beradi xonada.